Markaziy idoralarni transformatsiya qilish orqali fuqarolarga xizmat qiladigan ixcham va samarali boshqaruv tizimini yaratish vazifasi konferensiyaning asosiy maqsadlaridan biridir. Buning uchun esa kerakli kadrlar tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirish masalasi juda muhim. Bevosita O'zbekistondagi davlat xizmatchilarining bilim saviyasi va ko'nikmalarini Janubiy Koreya tajribasi asosida rivojlantirishda qanday yo'l usul ilmiy jihatdan tadqiq etish yo'llari bo'yicha o'zaro hamkorlik olib bormoqdamiz. Konferensiya davomida O'zbekiston va Janubiy Koreya davlat boshqaruvi xodimlari salohiyatini oshirish, davlat boshqaruvi faoliyati va davlat xizmatchilarining kompetensiyalarini baholash, davlat xizmatchilarining kommunikativligi va yetakchiligiga oid bilim va tajribalar to'g'risida munozaralar olib borildi. Taqdimotim Janubiy Koreyaning davlat xizmatchilarini bilim ko'nikma va salohiyatini rivojlantirishni to'g'ridan to'g'ri amaliyotda qanday ishlarni amalga oshirishimiz bo'yicha. Albatta, bizning hukumatimizda yuqori lavozimga tayinlanishlarda o'ziga yarasha belgilangan davlat imtihonlari bor. Bu uchun bizning hukumatimizda alohida tashkilot mavjud va bu testlar davlat boshqaruv tizimlarini boshqarish yo'llari, ungacha olgan bilim ko'nikmalari yuzasidan bo'ladi. Shu bilan birgalikda konferensiya davomida Janubiy Koreya va O'zbekistonda davlat xizmatlarini yanada rivojlantirish, rahbar va xodimlar o'rtasida ishchanlik qobiliyatini yanada rivojlantirish hamda baholash mezonlariga asoslangan taqdimotlar ham bo'lib o'tdi. Muhibba Alayeva, Abdulla Rajabov, Buxorodan tayyorlandi.